Assalomu alaykum, do'stlar. 7 oktyabr, do'stlar, 2025. Ko'rishlaring mumkin. Yana bir olmamiz oldiga keldik. Chaqirtirishuvdi, mana hozir sizlarga kesib ko'rsatamiz. Do'stlar, buni video qilishdan maqsad, ko'p bog'bon akalarimizcha xato qilyapti. Bunda shox qo'yganicha shox kamlik qilyapti, do'stlar. Misol, shakl qilgani, КГБ qilish, har xil usul qilishyapti hozir. Bunda shox kamlik qilyapti. Biz buni tengligini hisob qilib, aks holatda qilib, mana teng qilib kesamiz, ko'rishlaring mumkin tengligini. Buni endi ko'rdilaring, do'stlar. Matdan shoxga chiqqandan keyin xohlasak, bunday qilib baylashimiz mumkin, xohlasak, КГБ qilib, shox yoniga qo'yib, aylantirib qilishimiz mumkin. Do'stlar, kimga shuni xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol bog'lanishlari mumkin. Telefon nomerimiz 91 653 87 71. Do'stlar, yana bir gap. Mana bu holatda kallaklangan joyini olib kelingda, mana shu holatda kallaklangan, kesilgan joyiga обязательно shu медный купорос bilan vadometsionda aralashmasini surtab qo'yish kerak. Краска dan ko'ra shu ma'qulroq, yaxshi effekt beryapti. Shuni qildiryapmiz hamma joy bog'larga borib. Shuni yodda saqlaysizlar, do'stlar. Video qiziq bo'lsa, qiziqqan bog'bon akalarga faqat jo'natib qo'yasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar.